Hammaga assalomu alaykum, akalar, yaxshimisizlar? Bu videoni faqatgina judayam diqqatli bilan tomosha qilinglar. Iloji boricha bittayam zarrachayam narsasi qolib ketmasin. Demak, bizga kerak bo'ladigan narsa ZArchiver. Mana shu programma Play Marketda ham bor. Tortib olamiz. Undan keyin bu yoqqa kiramiz. Kirganimizdan keyin mana shunaqa oyna ochiladi va bu joydan так, downloadga kirib olamiz. Mana shu download papkaga kirib olamiz. Xo'p, bu joyga kirganimizdan keyin обязательно Telegramdan narsa скачать qilganmiz. Faylni Telegramdan olganmiz. И o'sha narsani mana bu Telegram papkadan kirib ko'ramiz. Demak, Telegram papkaga kiramiz. И mana bu joyda 120 fps deb turibdi. Mana shu narsani ustiga bir marta bosamiz. И bu joydan mana bu yerga chiqarmoqni bosamiz. Так. Bu yerga chiqarmoq mana. Belgilab ko'rsatishga harakat qilaman. Bu yerga chiqarmoq. Так, endi bu yerga chiqarishni bosamiz. Va bu joydan bizada parol so'raydi. Parol обязательно yozilgan. Так. OK deb bosamiz va bizada ko'rishimiz mumkin. Mana bu papka ochildi. Savegami. Так, endi bu papkani ichiga kiramiz va mana bu birinchida turgan faylni kopirovat qilamiz. Bosib turamiz и bu yoqdan nusxa olamiz. Nusxa olgandan keyin bu joydan chiqamiz. Tepadagi orqali chiqib Android papka dataga и bu yerdan PUBG'ni topamiz. PUBG'ni rasmi ham turadi mana. PUBG'ni o'zini rasmlari bilan turibdi mana. И bu papkaga kiramiz. Bu papkaga kirgandan keyin Filesga kiramiz. И bu joydan pastda mana bu joyga kirib olamiz mana. Так, ana endi bu joyga kirganimizdan keyin Shadowga kiramiz. И plus yana Shadow. И Saviga kiramiz. Savit. Так, bu joydan sal ko'taramiz. Mana bu joyda boyagi papkamizga o'xshagan nikli papka bor mana. Saviga. Bu joyga kirib olamiz va yana salgina ko'taramiz. Ko'tarsak, bu joyda boyagi kopirovat qilgan papkamizga o'xshagan, faylimizga o'xshagan fayl bor. Endi buni pastdagi mana bu ko'rib turgan ko'k knopka orqali joylashtirish bosamiz. И bu joydan птичка qo'yamiz va qaysilariga mana qaranglar. Mana bunga птичка qo'yamiz и qayta nomlashga qo'yamiz. Bosamiz. Mana. Bunga birinchi птичка qo'ydik и qayta nomlashni bosdik. Qayta nomlangandan keyin bu narsa mana ikkitaga bo'lib qoldi, ikkita. Endi bu joydan tak. Mana bu birinchi bir raqami yo'g'ini, demak mana bir raqami yo'g'ini nima qilamiz? Удалить qilib tashlaymiz. Bosib turib o'chirmoqni bosamiz. И keyin mana bu bir raqami bor faylni tak bosib turib qayta nomlashni bosamiz. И qayta nomlashdan mana bu bir ikkita nima chiziqchasini olib tashlaymiz, faqat mana shu so'zni o'zi qoladi. И OK tugmachasini bosamiz. И OK tugmachani bosgandan keyin bu joydan qaytib chiqamiz. Так. Bu joydan qaytib chiqib, yana o'sha joyga qaytamiz. Так, u joydan qaytib chiqqanimizdan keyin yana o'sha download papkaga kiramiz. Yana Telegram и yana Savegami. Endi bu ikkinchi faylni olamiz. Ikkinchi faylni kopirovat qilamiz. Demak, ikkinchi faylda nusxa olamiz. Так, bu joydan chiqamiz yana. Endi Androidga kiramiz. Data. Так, bu joydan PUBG'ni yana topamiz. Demak, PUBG. PUBGni topamiz. Mana, PUBG turibdi. Так, PUBGga kiramiz. Files, UI4 Gummy, Shadow, yana Shadow, Savit, yana ko'taramiz. Mana bu Savi Gummyga kiramiz. И bu joydan boyagi narsani qo'yamiz. Yana boyagidek птичка ni belgilaymiz va qayta nomlashni bosamiz. Qayta nomlashni bosganimizdan keyin u mana bu joyga bir xil narsa, faqat bir raqami bor paydo bo'lib qoldi. Endi bir raqami yo'g'ini o'chirib tashlaymiz mana. Bir raqami yo'g'ini o'chirib tashlaymiz и mana bu bir raqam, qavs ichida bir raqami borini ustiga bosib turib qayta nomlash qilamiz va mana qayta nomlashda ikkita reshotka, birini olib tashlaymiz и всё, OK deb bosamiz и bu joydan chiqib ketamiz. Shu bilan tamom. Anavi faylimiz o'rnatildi. Endi bemalol kirib PUBGdan o'ynashinglar mumkin. Hammanglarga rahmat.